foydali degan yangi tarif chiqqan, hali bunaqasi O'zbekistonda bo'lmagan. Uztelekomga men rahmat aytib qolaman. 500 megabit mash tarif narxlari ham yaxshi, rahmat. Oldim narxlansa yo'g'idi bilasizlar, har oyga boradi. Har oyga to'lov bo'ladi. Hozir bu yerda endi 6 oyga to'lov chiqdi. Bu zo'r. 1 so'm tepa ko'tarilibdi. 999 ming so'm edi. Bu 1000 megabit. Lekin agar freelancer bo'lsangiz, yo 500 megabit, yo 200 megabit. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalim a'zolari. Bugun sizlarga juda katta yangiligimiz bor. Ayniqsa onlayn orqali ishlarni qiladiganlar, 100% onlayn orqali ishlaydiganlarga doim internetga muhtoj bizni o'zbek yoshlariga bu juda katta yangilik deb o'ylayman. Hali Uztelekom o'zini Telegram sahifalarida ushbu ma'lumotlar chiqarmagan, adashmasam 1-2 kun bo'lgan bu chiqqaniga. Bir nechta videolar qilgandim, xabaringiz bor. Uztelekomga atab YouTube'da juda ko'p videolar chiqargandim. Narxlar churinglar, bizaga kattaroq skorlar kerak deb bir necha marta YouTube'da videolar qilgandim. Undan tashqari o'zlariga ham yuborganman Uztelekom xodimlariga va nihoyat uzoq yillardan kutayotgandik va nihoyat mana yangi tariflar chiqargan, misli ko'rilmagan zo'r tariflar, juda katta imkoniyat bor. 6 oylik, 1 yillik tariflarim bor. Hozir sizlarga bir ko'rib chiqamiz. Bu kimlar uchun kerakligini sizlarga hammasini tushuntirib beraman. Yangi tariflarni ko'rishga tayyormisiz? Boshladik. Demak, xohlagan brauzeringizga Uztelekom deb yozasiz. Uztelekom.com deb yozasiz. Agar sizda kompyuter bo'lmasa, albatta telefon orqali ham Chrome'dan kirsangiz bo'ladi. Xo'p, bu yerda biz mana internet degan bor, mana ko'ribsiz, mobil aloqa bor, internet bor, uyali telefon bor. Biz bularga emas, internetga kiramizda, tariflarga kiramiz. Va bu yerda mana ko'rib turganingizdek 3 xil tarif bor. Birin-ketin hammasiga kirib o'tamiz. Xo'p, bundan oldin bilasizlar, yangi degan tariflar bo'lardi. Shularga qaraganda ancha arzonroq bo'lgan. Xo'p, boshladik. Unda bo'lsa hammasi birga degan tarifga kiramiz. Bu bitta paket, bitta paket ichida yangi tariflar bor. Demak, eng tepasidan emas, eng pastroqdan boshlaymiz. Xo'p, 120 ming so'mga 50 megabit sekundiga. 50 megabit sekundiga bu oldin juda qimmat edi. 120 ming so'mga 50 megabit sekundiga. Faqat oqshom 12 dan obedki 12 gacha 200 megabit, kunduz kuni 12 dan obedki 12 gacha 50 megabit sekundiga va 50 dan ortiq telekanallar ichida. Va hammasi birga ikki tarifi 150 ming so'mga 100 megabit. Bu oldin 150 ming emas edi, 100 megabit bilasizlar, 200 ming so'm edi. 200 minglik tarif 150 mingga tushib qolgan. Bu zo'r, ancha arzonroq bo'lgan. Oldin mana yangilik 200 megabit yo'q edi. 200 megabit yo'q edi. U faqat abedgacha ishlardi. 12 oqshom 12 dan 12 gacha 200 megabit ishlardi, lekin bunaqa 200 megabitlik tarif yo'q edi. Birdaniga 350 ming bordi. Mana 200 megabit paydo bo'lgan va bu 200 ming so'm 200 ming so'm. Oyiga 200 ming so'm to'lasangiz, 200 megabit ishlaydi. Oqshom kunduz 24 soat ishlaydi va buning ichida 120 tadan ortiq telekanal bor. Play Marketda Uztelekom TV deb yozsangiz, agar sizda Wi-Fi bo'lsa, hech qanaqa registratsiyasiz, sizda ushbu 120 dan ortiq kanallar ishlaydi. Undan tashqari Smart TV'ingiz bo'lsa, Smart TV'ingizga ham ushbu Uztelekom TV'ni yuklab, bepulga 120 dan ortiq kanallar ko'rishingiz mumkin yuzda. Xo'p, undan keyin esa 500 ming so'm evaziga 500 megabit sekundiga. Do'stlar, agar siz freelancer bo'lsangiz, video montaj sohasida ishlasangiz yoki grafika sohasida ishlaydigan bo'lsangiz, albatta sizga internet kerak, juda katta diskors internet kerak bo'ladi. Mana ko'rib turibsiz, bizni juda ko'p chiqishlar qilgandim. Narxlar tushiringlar, yangi tarif ishlab chiqinglar deb. Bilasizlar, balkim o'shanga bo'lishi mumkin, balkim o'zlari bilib chiqargan bo'lishi mumkin. Chunki nimaga aytyapman bu narsani? Chunki faqat men chiqargan videolar, o'sha Uztelekom bo'yicha faqat men chiqargan videolargina juda ko'p ko'rilgan ekan. Uztelekom haqida, internet haqida, shuning uchun o'shanda kelib chiqqan holatda aytyapman. 500 megabit sekundiga bu nima degani? Ko'pchilik tushunmaydi shu nima ekanligini. 500 megabit sekundiga oddiy qilib tushuntiraman. Mana biz oramizda video montajchilar bo'lishi mumkin, freelancerlar bo'lishi mumkin, albatta. Qarang, 500 megabit degani 50 megabayt sekundiga degan. 50 megabayt sekundiga buni chekiramiz.
Men yaqinda mana ushbu tarifga ulanaman. Yaqinda mana bir necha kunlardan keyin tarifim tugagandan keyin ushbu tarifga ulanaman va albatta ulanishlarimni ham video qilib chiqarishga harakat qilaman. Qarang, 500 megabit sekundiga degani 50 megabayt sekundiga. Masalan, uchun oddiy ta kompyuterga o'tkazasiz, keyin nimadir o'tkazasiz, o'sha kompyuterdan kompyuterga o'tkazasiz yoki ta flashkaga nimadir o'tkazgan vaqtda megabayt chiqadi. 6 megabayt, 20 megabayt, 30 megabayt. Bu diyarla o'sha kompyuterni teng yarimi ta skorsiga teng deganim. Endi bu to'g'risi hammaga ham kerak emas. Bu juda katta fayllarni yuklab olish olmoqchi bo'lganlarga kerak, ayniqsa bizga o'xshaganlar kerak bo'ladi bu. Nimaga aytsiz? Mana bunaqa 100 megabit, 200 megabit, 50 megabitlar bizlarni vaqtimizni oladi. Ya'ni ko'p vaqt, misol uchun deylik, yuklashga soat 8 da qo'ydik. Agar 100 megabit bo'ladigan bo'lsa, kamida misol uchun 100 gigabaytni 2-3 soatlar ko'chirsa kerak deb o'ylayman. Balki undan ham ko'proq. Agar men bu 500 megabitga agar ulansam, menimcha 40 50 30 40 minut ichida ko'chirib bo'ladi. Ya'ni bu yerda borki vaqtdan ekonom bo'ladi, chunki vaqt bu pulda. Biz freelancer uchun bu vaqt bu pul. Shuning uchun o'sha vaqtingiz ekonom qiladi, hamda siz o'sha klientga ertaroq yuborasiz, o'sha klientga ertaroq o'ziga yuklab olasiz. Umuganda bu o'zini oqlaydi. Biz hozir 350 minglik tarifdamiz. Buni video qilib chiqarganman, xabarlaringiz bor. Endi esa 500 megabitga albatta ulanamiz, chunki narxi qimmat ham emas, unchalik arzon ham emas, o'rtacha o'zini qoplaydi. Undan keyingisi har doimgidek 1 so'm tepaga ko'tarilibdi. 999 ming so'm edi. Bu 1000 megabit. Bu 1000 megabit Uztelecom, yana aytaman, bu qimmat. Mana shularda ham iloji bo'lsa sal arzonroq qilinglar. Biz albatta bizlarga 1000 kerak. U 1000 degani o'sha kompyuterni o'zi o'tadiki, bir-biriga 1000 o'tkazasiz-ku. U xuddi o'shanaqa, undan ham yuqori 1000 ishlatib ko'rganman bir marta. Bu haqida video ham qilgandim. Adashmasam Telegram kanalimdami, qayerdadir yuklagandim. Demak, Uztelecomga men rahmat aytib qolaman. 500 megabit mana shu tarif narxlari ham yaxshi, rahmat. Buni albatta keyinchalik yana narxlarni ozgina tushirsalaringiz yaxshi bo'lar edi. Ozgina qimmatdu, arzon emas, qimmat emas, o'rtacha. Endi to'g'risi buni hamma ham bilolmaydi. Buni orqasida pul topadigan ular, lekin oddiy xalqqa 120 ming so'm 50 megabit bu zo'r. Chunki oldin juda qimmat edi. Bular adashmasa 170 mingmi shunaqa edi. Narxlari tushgan. 50 ming, hammasi 50 ming, 50 ming chipta narxlari. Demak, o'sha oddiy xalqqa maslahat beramiz. Ushbu qo'shnilaringiz bilan bitta tarifga ulanib, men o'ylaymanki, 5-6 ta qo'shni bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Hech qanaqa qotmaydi. Agar mazza qilib ishlataman desangiz, albatta 100 megabit ta 150 minglik ham yaxshi. Lekin agar freelancer bo'lsangiz, yo 500 megabit, yo 200 megabit. Albatta vaqtini qadrlovchilar uchun 500 megabit menimcha yaxshi deb o'ylayman. Jipon optik tolasi bo'lish kerak bo'ladi. Xo'p. Keyingi tariflarga o'tamiz. Yana ikkita tarif bor. Foydali degan yangi tarif chiqqan. Hali bunaqasi O'zbekistonda bo'lmagan. Bu narsa Rossiyalarda, adashmasam, chet davlatlarda bordi, bizda yo'q edi. Qaranglar, yangicha, boshqacha yo'nalishda chiqargan. E'tibor beramiz. 50 megabit sekundiga deyapti. 50 megabit sekundiga 100 ichida 180 daqiqa bor. 80 tadan ortiq telekanallar bor. Play Marketga kirasiz, Telekom TV deb yozasiz, chiqadi, ustunka qilasiz. Agar siz uyingizda Wi-Fi bo'lsa, hech qanaqa registratsiyasiz birdan ishlab ketadi. Ichida 80 dan ortiq kanallar bor. E'tibor beramiz. 660 ming so'm bir marta to'laysiz, 6 oy mobaynida har oy sizga 50 megabit sekundiga internet ishlaydi. Hech qanaqa bu adashmasam boyagi 120 ming so'mlik tarifga qaraganda ancha arzonroq bo'lish kerak. 100 ming so'mdan arzonroq bo'lish kerak. Bu albatta bu ham yaxshi narsa. Men o'ylayman, ko'p tashkilotlarga, ko'p oilalarga o'sha bir marta to'lab qo'yib, misol uchun 6 oy mobaynida mazaq ishlatish mumkin. Xo'p, undan keyingisi 100 megabit sekundiga foydali ikki tarifi 825 ming so'm 6 oyga 100 megabit sekundiga. Bunda ham 80 dan ortiq telekanallar bor ekan. Boya gap, Play Marketga kirgan holatda Telekom TV deb yozsangiz va ushbu tarif bo'yicha 80 dan ortiq telekanallarni bepulga ko'rishingiz mumkin. Foydali 3 tarifi 6 oyga 1 million 100 ming so'm to'laysiz va 200 megabit sekundiga 24 soat sizda ishlab turadi. Xo'p, endi hisoblaymiz. Bu yoqda buni ozgina azoliq tarafi bor. Misol uchun deylik 6 ni ko'paytiramiz 150 ga. 900 ming so'm aka. Demak 200 ming so'm yutasiz. Agar
da oyga birdan to'lab qo'ysangiz 200 ming so'm yutar ekansiz 200 megabit sekundiga ishlash uchun. Undan keyin esa 500 megabit sekundiga 6 oyga 2 million 750 ming so'm ekan. Buni ham hozir solishtiramiz. Demak, 6 ni ko'paytiramiz 500 ming so'mga. 3 million bo'ladi. 3 milliondan ayiramiz 2 million 750 ni. 250 ming so'm yutar ekansiz agar siz 6 oyga 2 million 750 ming so'mda agar to'lab qo'ysangiz 250 ming so'm yutar ekansiz 500 megabit sekundiga. Men albatta bunga hozircha men bunga ulanmasam kerak. Hozircha boyagi 500 megabitni bir oyligiga ulanishga harakat qilaman. Demak, bu tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Oldin bunaqa narsa yo'q edi, bilasizlar. Har oyga bor edi. Har oyga to'lov bo'ladi. Hozir bu yerda endi 6 oyga to'lov chiqdi. Bu zo'r. Uzcelecom'ga bu uchun alohida rahmat aytamiz. Bu zo'r yangilik, chunki ha deb to'lolmaysiz-da har oyda. O'sha bir marta to'lab qo'yasiz, bo'ldi. Shu bilan oilangiz yoki ishxonangiz mazza qilib 6 oy mobilni internetdan foydalanishadi. Uzilib qoldi, pul o'chib qoldi degan gap bo'lmaydi. Bu uchun Uzcelecom'ga alohida rahmat aytamiz. Barcha freelancerlar nomidan. Foydali plus degan tarif bor. Unga ham hozir ko'rsatib o'taman. Bu ham yaxshi. Faqat bu 1 yillik, 1 yillik bu undan ham arzonroqqa tushadi. Xo'p, 50 megabit sekundiga 1 million 200 ming so'm ekan. Uni hisoblaymiz yana. Demak, eng arzon tarif 120 ming so'm edi. Demak, 120 ming ni ko'paytiramiz 12 ga. 1 million 440 ming so'm ekan, undan ayiramiz 1 million 200 da. 240 ming so'm yutar ekansiz 1 yilga agar to'lab qo'ysangiz 50 megabit sekundiga. Bu albatta o'sha Rossiyada yurgan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha oilasiga bir marta o'tkazib yuborib, o'sha Rossiyaga ishlab ketaversa bo'lar ekan, bemalol uyda internet 12 oy ishlab turadi, hech qanaqa muammosiz ishlab turadi, hech qanaqa uzildi, pul tugan degan gap bo'lmaydi. Bu albatta zo'r. Undan tashqari 80 dan ortiq telekanallarni o'sha shu Wi-Fi ulanganda telefon orqali o'sha ushbu Wi-Fi ulanganda Smart TV orqali bemalol 80 dan ortiq telekanallarni Telekom TV ilovasi orqali ko'rishingiz mumkin. Xo'p, foydali 2 plus tarifi esa 1.5 million so'm 100 megabit sekundiga va uni hozir ko'ramiz. Qancha razinsa bor ekan. Buni narxi o'zi bilasizlar 150 ming so'm edi. 150 ming so'mni ko'paytiramiz 12 ga. 1800 dan 1.5 million ayirsak 300 ming so'm. Agar 1 yilga to'lab qo'ysangiz 300 ming so'm yutar ekansiz. Endi bu o'ylaymanki freelancerlar uchun ham o'rtachayu, lekin shu biron bir tashkilotlarga bu yaxshi. 100 megabit misol uchun bundan kamida agar oddiy insonlar foydalanadigan bo'lsa kamida 10 ta 20 ta odam bemalol kirib bundan foydalansa bo'ladi. Xo'p, foydali 3 tarifi qanaqa bo'layapti? Qanaqa agar biz foydali 3 tarifini agar 1 yilga a'zo bo'ladigan bo'lsak qancha yutar ekanmiz. Demak, 200 megabit so'm 200 megabit 150 ming so'm edi, to'g'rimi? 150 ming so'mni ko'paytiramiz 12 ga. 1 million 800. 1 million 800 dan 2 million ayirsak 200 ming so'm yutar ekansiz. Agar 1 yilga oldindan a'zo bo'lsangiz 200 ming so'm yutar ekansiz. Va men bu menga eng yoqqan tarif. Shunchaki umuman ulanib olish uchun emas, ishimiz uchun bu zarur. Masalan, uchun hozir bizda 350 megabit sekundiga bo'layotgan bo'lsa, ancha tezroq ko'chib olyapti. Bunga yana 150 megabit sekundiga yana qo'shiladi. U degani yanada ertaroq ko'chirib olamiz biz fayllarni va ertaroq o'sha klientga yuboramiz. Demak, uni ko'ramiz. 500 mingni ko'paytiramiz 12 ga. 6 million so'm. Bunda esa 5 million so'm ekan. Shunda 1 million so'm yutar ekanmiz. 500 megabitga agar 1 yillik 5 million so'm to'lab qo'ysak 1 million so'm yutar ekanmiz. Albatta men harakat qilaman, yana yil 1 yilga to'lab qo'yish harakat qilaman, chunki ko'rib turibsiz 1 million taksaga qoladi. Demak, yangi tariflar shular edi. Oldinga qaraganda narxlar 50 ming so'm, 50 ming so'm arzonlashgan. Undan ham agar sizga bu narxlar qimmat bo'ladigan bo'lsa, yana bitta tarif qolgan. 99 ming so'mga 7 megabit sekundiga bor. Endi bu bitta oilaga menimcha bo'lsa kerak, lekin qismmasdan shunga 20 ming so'm qo'shsangiz, mana hammasi birga tarifda 20 ming so'm qo'shsangiz 50 megabit bo'ladi. U degani
yüzde mehmon keladimi, yüzde hamma YouTube'ga kirib o'tiradimi, hech qanaqa Wi-Fi qotmaydi. O'sha Wi-Fi qotishi albatta sizning tariflaringizga bog'liq. Shuni esdan chiqarmasangiz kerak. Demak, hamma tariflarni tushuntirib o'tdim. Endi kimga qaysi tarif yoqdi, albatta kommentariyada yozinglar. Hurmatli obunachilar, demak, bugungi sizlarga aytmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sizlar bilan olmamdan. Xayr.